Army 2022 Chirchiq shahrida Sodiq Do'st musobaqasi ishtirokchilari Toshkent viloyati kengashi tasarrufidagi vatanparvar tashkilotiga tashrif buyurdi. Avval xabar berganimizdek, O'zbekiston joriy yilda Army 2022 xalqaro armiya o'yinlarining 5 ta musobaqasiga mezbonlik qilmoqda. Xususan, Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida Sodiq Do'st musobaqasi o'tkaziladi. Musobaqa ishtirokchilari hozirda manzilga yetib kelgan bo'lib, tayyorgarlik jarayonlarini boshlab yuborgan. Ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida turli tashriflar va uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Shulardan biri Toshkent viloyati kengashi tasarrufida bo'lgan Chirchiq avtomobil maktabiga tashrif buyurdilar. Tashrif davomida mehmonlarga tashkilotning asosiy faoliyati bo'yicha tushuntirish berilib, o'quvchi va yoshlarga o'quv muassasasida yaratilgan shart-sharoitlar namoyish etildi. Xususan, maktabda tashkil etilgan o'quv sinflar, avtomobil hamda sport texnikalari, shuningdek sportchilar tomonidan qo'lga kiritilgan yutuqlar hamda mavjud moddiy texnik baza namoyish etildi. Tashrif davomida Rossiya Federatsiyasi, Belarus va Jazoir respublikalarining terma jamoalari o'rtasida pnevmatik quroldan o'q otish bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Musobaqa o'ta qizg'in va murosasiz kayfiyatda tashkil etildi. Musobaqa yakuniga ko'ra faxrli 1-chi o'rinni Rossiya Federatsiyasi, 2-chi o'rinni Jazoir Respublikasi va 3-chi o'rinni Belarus Respublikasi egalladi. Musobaqa g'oliblari va jamoa sardorlariga Vatanparvar tashkilotining qimmatbaho esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi.